Hayotning yugur-yugurida o'zimiz uchun eng kerakli bo'lgan narsalarni tez xayoldan chiqarib qo'yamiz. Bugun o'zingizni muhim his qiling va shu kunni o'zingiz uchun bag'ishlang. Topshiriqlar qanchalik shoshilinch bo'lishdan qat'iy nazar, asosiysi sizlar birga ekanligingiz. Bugungi kundan zavqlaning. Va yaqinlaringizga mehr ulashib, bu kunni oilangiz davrasida mazmunli o'tkazing. Navruz ayomingiz muborak bo'lsin.